Assalomu alaykum. Ertani ko'rishimiz uchun bugun yashab o'tishimiz shart. Efirda bugun va erta tok shousi. O'z oilangiz bag'rida yashaganingizda biror bir muammo bo'lganmi? Qanday bir yo'l qilaylikki, shularni oilasini yarashtirishimiz kerak degan o'yda turibman men hozir shunda. Biz shuncha oilamiz qiynalgani, onamni qiynalgani, sinilarimni qiynalgani, kechalari bilan ishlaganlari. Bu zamonda hozir eri pul topib turganlar oilasini boqishi qiyin bo'ladi. To'rtta qiz yema, ichma, ertaga bularni uzatishi o'zi emas. Juda ham katta tushkunlikka tushdim. Nimagaki meni kimdan kam joyim bor edi. Sizni shunchaki kechirib yuborishmaydi. Vaqt kerak. Biz bugungi voqeaga albatta shunchaki oddiy bir holat sifatida qaray olmaymiz. Bu dolzarb masala. Ha, bu oramizda qon qarindoshimiz, yaqinlarimiz, tanish bilishlarimiz orasida bo'layotgan voqea hodisa bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Albatta, har kimning o'z xulosasi bor va har kim o'z qarichi bilan o'lchaydi va shunga yarasha xulosa qiladi. Bugungi ko'rganlarimiz ertaga o'zimizning yo'limizdan chiqishi ham ehtimoldan xoli emas. Demak, bugun ko'rganlaringizga guvoh bo'lganlaringizga befarq bo'lmang. Atrofdagilarga befarq bo'lmaganimiz tufayli ham mana shu yonimizdagi qo'shnilarimiz, qon qarindoshlarimiz orasida sodir bo'ladigan voqea ularning hayotida ham sodir bo'lgan bo'lishi mumkin albatta. Shuning uchun biz hozirgi vaziyatga, demak, sizni xolis bahoingizni, sizni munosabatingizni, ehtimol savollaringizni kutamiz albatta. Faol tarzda qatnashasiz degan umiddamiz va bugungi loyiha nomini So'nggi pushaymon deb nomladik. Demak, mavzuni teshik tegmagan desak xato bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Chunki aynan shu mavzu bir qancha yuraklarni yaralagan, bir qancha oilalarni, xonadonlarni parokanda bo'lishiga sabab bo'lgan. Aslida oilamni boqaman, farzandlarimni farovon kelajagi uchun ishlab pul topaman deb ketib, to'g'ri yo'ldan adashib, hayoti ostin ustun bo'lib ketganlar ham oramizda topiladi. Xuddi shunday. Bugungi qahramonlarimiz hayoti ehtimol sizga kimnidir eslatar. Ehtimol yoningizdagi odam xuddi shunday voqea hodisalarni boshdan kechirgandir. Tanish tuyular. Bugungi qahramonimiz Jasur aka ham bundan 10 yil avval farzandlarimni, oilamni boqaman deb xorijga, ya'ni Qozog'istonga ishlagan ketadilar. Va ular bu orada farzandlardan, oilalardan binoydek xabar olib turadilar, pul jo'natib turadilar. Lekin oradan 2-3 yil o'tib, ularning hayotida bir ayol paydo bo'ladi. Va hammasi mana shundan so'ng boshlanadi. Ular farzandlardan xabar olmaydilar va bora-bora pul ham jo'natmay qo'yadilar. Jasur aka uyini, oilani, turmush o'rtog'ini, rafiqasini, farzandlarini tashlab ketganda, eng katta farzandi 6 yoshda bo'lgan. Keyingilari 4, 2 yosh va eng qiziqarlisi shundaki 2 oylik. 2 oylik chaqaloqni ham tashlab ketganlar. Endi oradan 10 yil o'tdi. Jasur akani hayotida ham bu yerda O'zbekistonda qolgan ularning oilalarining hayotida ham ko'plab o'zgarishlar, tub-burilishlar bo'ldi. Mana farzandlar 6 yoshlik farzand 16 yoshga yetdi, voyaga yetdi. 2 oylik chaqaloq bugun 10 yoshda. Endi ularning o'zaro munosabatlarini tasavvur qilish qiyin, lekin harakat qilib ko'ramiz. Ular ulg'ayishibdi. Xo'p, muammo nimada deydiganlar ham oramizda topiladi, Miraziz. Muammoning bosh sababchisi bugun studiyamizga kelganlar. Marhamat, Jasur aka. Jasur aka, sizni bu yerga nima yetaklab keldi? Ma'lum bitki oilamiz sog'inchi, yurtim, ba'zi yurtimizdan uzoqda bo'la olmas ekanmiz. Yurtingiz sog'inchi, oilangizdan uzoqda bo'la olmasligingizni 10 yil o'tib bildingizmi? Boshida yaxshi edi, ishlarim ham yaxshi edi. Keyin shu yerda xorijda bir ayol bilan tanishib qolib, munosabatlarimiz chuqurlashib borib, sekin-sekin oilamni unutishni boshladim. Telefon ham qilmay qo'ydim, oxiri ke qiynalib yurmasin men ham u ham dedim-da, surishtirdim shu masofaviy ajrashish ham bor ekan, shuni telefon qilib aytdim. Masofada ajrashsa bo'lar ekan, san bilan yashamayman dedim. Shu bilan shunaqa qilib yetti yurdim, yashadim. Nima uchun qaytib keldingiz? Qarasam xato qilganimni tushunib yetdim sekin-sekin. Baribir oila, ota-ona, vatan degandek
ulardan uzoqda bag'ri yashash qiyin ekan. Jasur aka, bu yerda mana shu yerda o'z oilangiz bag'rida yashaganingizda biror bir muammo bo'lganmi? Moddiy jihatdan yoki oilada o'zi aslida ketishga nima sabab bo'lgan? Ketishimga sabab farzandlarim juda 4 ta bo'ldi. Oilaviy sharoitim yana ham yaxshi bo'lsin, o'qishlarga kirgizib uzatganimni kam ko'rsatib edim, shu niyatda ketganim chet elga. Shu yerda to'g'ri yo'limdan adashib shunaqa xatolar qildim. Oilamdan kechirim so'rayman. Xo'p, Jasur aka, mana sizni Qozog'istonda ham oilangiz bor, to'g'rimi? Hozir Qozog'istondagi oilangizni ham tashlab keldingizmi? Bu yerdagi oilangizda ham muammo. Hozir ikki o'rtada ham u oilangizdan ham bu oilangizdan ayrilib qolmayapsizmi? Yo'q, u oilamda farzand yo'q. Menga muhimroq o'zim oilam ekan, O'zbekistondagi oilam. Haqiqatdan ham ajrashmoqchi bo'lgansiz, haqiqatdan ham o'sha Qozog'istondagi ayolga uylanmoqchi bo'lgansizki, ajrashishga harakat qilgansiz. Buni internetdan topganmisiz menga qorong'i, lekin aliment to'lagansiz. Aliment to'lamaganman, shu boshida 2-3 yil pul jo'natib turganman. Qachon ajrashgansiz? Necha yildan keyin? Ketgandan keyin 3 yildan keyin. 3 yildan keyin. Qanday javob bo'ldi? Shunchaki qo'yib yubordilar, er bermoq, jon bermoq. Boshida xafa bo'ldi. Keyin aytdim, foydasi yo'q, men ajrashaman, yashamayman dedim. Keyin ham xafa bo'ldi degan gap yo'q, boshida xafa bo'ldi, hozir ko'nib ketgan deb o'ylaysiz. Yo'q, yo'q. Ochib kechirmasligi ham mumkin. Farzandlar. Siz kechiradi degan umidda keldingiz. Shunday. Bismillahirrohmanirrohim. Ukamizni so'zlarini mana tingladik. Hozir mana shu o'ylab turgan so'zimiz, mayli endi ukamizda bir xatolar bo'ldi, boshqa ishlar bo'lgan ekan. Hozir endi nima qilsak-da shu ukamizni oilasi bilan ularni shu birga qilishligimiz. Bizning endi asosiy maqsadimiz shu bo'lsin. Ukamizda mayli mana farzandlari bor ekan, bir emas 4 ta farzand. Bir emas, bitta emas, ikkita emas, 4 ta. Hammasi qiz. Hammasi qiz. Bularni ta'minoti bor, ularni kelajagi bor, ularni hali o'qishi bor, ularni hali turmushi bor, boshqasi bor. Endi o'zini otasi bo'lganligiga ishonsa yetmaydi-da. To'g'ri. Ishonsa yetmaydi. O'zini otasi shu o'zini shu farzandini o'zi shu bir tarbiyasini qilib o'qitib boshqasini qilsin. Biz endi men shu hozir ukamni qanday bir yo'l qilaylikki, shularni oilasini yarashtirishimiz kerak degan o'yda turibman men hozir shunda. Shularni bir yo'l qilaylikki, shular yashab ketsin, oilasi bilan tinchsin degan shu xayolni o'ylab turibman hozir men. Bunaqa holatlar hozirgi kunda misol uchun o'sha aliment to'lovchi Rossiya davlatiga ishlagani ketib, u yoqda misol 1 yil, 2 yil ishlab, u yoqda qanaqadir yoqda bir ayol kishini qonuniy ro'yxatdan o'tib, o'sha ishlab haligiday qilib, o'sha yoqda o'sha ayolga uylanib, o'sha yoqdan bola chaqa bo'lib, o'zini oilasini unutib qo'ygan erkaklar juda ko'payib ketyapti. Ochiqini aytadigan bo'lsak. O'zimni ham ish yuritumda shunaqa hujjatlar borki, mana yaqinda xuddi mana Qozog'istonda aytdilar, shuna Qozog'iston bir davlatida ishlaydigan bir akamizni shunaqa hayotida bor ekan. U akamiz ham Qozog'iston davlatiga ketganlar, ishlayman deb, bu yoqda farzandlari bo'lgan, u yoqda xuddi Jasur akaga o'xshab uylanib, u yoqda farzandi qolib ketgan. Farzandi qolib ketyapti deb, bu yoqqa O'zbekistonga kelganida, endi bu davlat ijrochilari bitta shuruti alimentga bergandan keyin O'zbekiston Respublikasidan chiqishiga qarzdorlarga taqiq qo'yib qo'yadi. Bu taqiqni ochiqini aytadigan bo'lsak, aliment to'lovchilarning ko'pchiligi Rossiya davlatida yurgan yoki O'zbekistonda boshqa davlatda yurgan odamlar ko'pchiligi tushunmaydi. Bu yoqqa O'zbekistonga kirib kelgandan keyin hech kim unga aeroportni ham tekshirmaydi, kirib kelgan odamni. Faqat chiqishida tekshiriladi. Agar kirib kelgan vaqtida hech kim nima qilmaydi. Bu yoqda pasport muammosi bo'lgan bo'lsa, pasportini boshqatidan yengilib, yana chiqib ketmoqchi bo'lgan bir niyatda keladiki, endi pasport hujjatlari nima qilganda bu yoqda bilib qoladi, O'zbekistondan chiqishiga cheklov qo'yilgan bo'ladi. Lekin o'ylaymizki, u yoqda farzandi, u yoqdagi farzandi ham kutib turibdi bu odamni-da.
O'sha vaqtda nima qilay deydi? Bu chegarani yetishimiz uchun, taqiqni bekor qilishimiz uchun ayolining roziligi kerak bo'ladi. Ya'ni ikki taraf o'rtasida kelishuv imzolanishi kerak. Ariza yozib berib, ijro hujjatini vaqtinchalik qaytarish yoki tugatish masalasini hal qilish kerak. Yoki bo'lmasa Vazirlar Mahkamasini 6 oktyabr 2018 yilda 808 sonli qarori chiqqan. Hozir kunda shuni aytmoqchimanki, 808 sonli qarorda nima deyilgan? Mayli, shu aliment to'lovchilarga cheklov qo'yilgan vaqtida qanaqa qilib cheklovni bekor qilish? Hozir kunda davlatimizda shunaqa keng imkoniyatlar tadbirkorlarga yaratilayotganligi sababli O'zbekistondan chiqish uchun oldindan alimentni bir yo'la voyaga yetguniga qadar to'lab qo'yish katta miqdorda. Katta miqdorda. Yoki kamida 5 yil oldindan to'lov qilish ko'rsatilgan. Bu qanaqa? Agar cheklov qo'yilgan odamnikini faqat sud tartibida ijro usuli va tartibini o'zgartirish to'g'risida ajrim olib kelinsa, hudud O'zbekistondan chiqishiga taqiq bekor qilinadi deb qonunda belgilangan. To'rtta gulday farzandingizni nimaga ishonib tashab ketdingiz? 2 oylik chaqalog'i bilan uch qatta ishlolmagan ayol. 10 yil juda katta muddat. Men maktabda ishlayman 35 yildan beri. Otasi, onasi chet elda yurgan bolalar hammasini ko'ngli ula odamgacha ko'zida yosh bilan qaraydi. Maqtana olmaydi, adam bor, opam bor. O'rtoqlari kiygan kiyimni kiya olmaydi, yegisi kelgan narsani yeya olmaydi. Siz mana shu bolalarni bolaligidan mahrum qilgansiz. 10 yilda bu ayol qancha qiyinchilik ko'rgan ekan. Bu zamonda hozir eri pul topib turganlar oilasini boqishi qiyin bo'ladi. 4 ta qiz yeyman, ichaman, ertaga bularni uzatishi o'zi emas. Tengdoshlari bilan teng qilib ularni bir kasbkorlik qilish, jamiyatda o'zini o'rnatish uchun bu onaga, bu sabriga, buni mehnatiga men o'sha holatga juda ham tushunyapman. Mana shu O'zbekistonda shu bolalarimni bola deb, uyim joyim deb, shularni ertangi kunida yaxshi ota bo'lishga o'zingizda tayyor kuch topa olasizmi o'zingizda? Xudo xolasa oilamni kamko'zsiz boqib ketaman. 100% ishonchim komilmi? Mana mash ko'rsatuvni butun respublika ko'radi. Shu inson bo'ynini egib, butun respublikani oldida mash oilam bilan yarashaman deb keldilarmi? Menimcha bu yog'iga ham turib beradilar. Bekorga bu inson boshini egib kelmagan. Bar shu ona vatanim, shu oilam deb kelibdilar. Buni ham bu tomonni ham ozgina hisobga olishimiz kerak deb o'ylayman. Televideniyaga olib chiqib, yarashtirish qiyin, lekin qiyin. Lekin qaror qildingiz, jur'at qildingiz. Lekin yana bitta hayotlarda bo'lgan voqea bor. Qozog'istonda qamalishga ham to'g'ri kelgan. Qanday qilib bu holat sodir bo'ldi? Bu turmada o'tgan qancha vaqt? 5 yildan oshiqroq. 5 yildan oshiq. Hayot boshqacha tarzda burilib ketgan bo'lsa. Nima uchun? O'sha yerda hamma narsa o'sha yerda nima dedi? Farzandlar sog'inchi, oila bu eng muqaddas. Bularni mustahkam ushlab kerak, erkak kishi shuni mustahkam ushlab borish kerakligini o'sha yerda tushundim. Keyin o'sha yerdan dog'olisi chiqsam dedim, yana oyoqqa turib, sharoitimni chiroyli qilib oilam oldiga qaytaman niyat qilib chiqqanman o'sha yerda. Qanday qilib bu voqea sodir bo'ldi? Qanday qilib tushib qoldingiz? Nima bo'lgandi o'zi? Ishxonamizda shu urush janjal orqasidan bo'lib aralashib qoldim. Qanaqa ishxona o'zi? Shu qurilish. Qurilish. Demak, turmada o'tirgan vaqtingizda ikkinchi ayolingiz hech bo'lmasa holingizdan xabar oldimi? Boshida bir marta, ikki marta xabar oldi, keyin u ham shu xabar oldi. U ayol o'zbekmi yo? O'zbek emas. Shu yerda endi qanday qilib bo'lsa ham vaqt o'tdi, uni faqat o'zim bilaman. Ichingizdan nimalar o'tdi o'sha paytda? Ichimdan qilgan xatolarimni faqat o'yladim. Farzandlarimni ko'ziga qanday qarayman, ayolimni ko'ziga qanday qarayman borganimda. Kichkinasi ham 10 yosh bo'libdi, hozir qanday o'zgarish ekan, qanaqa bo'lib ketganligini ko'rmadim 10 yil. Sog'inganman hammasini. Ketayotganingizda 2 oylik chaqaloq edi. U ayol bilan qanaqa tanishgansiz? Ishxonada shu oshxonaga chiqqanda birga chiqib. O'sha yerda ishlarmidilar? Ha. Bu o'sha yerdagi bir tanishimni ayolining o'rtog'i ekan. Shunaqa mehmonga borib kelib, shunaqa berib. Keyin qarasam, ozgina ichkilik ozgilar bo'ldi, esdan chiqardik oilani. Qarasam, qarish, qaruv yaxshi. Shunaqa yengil narsaga aldanib,
Az yine izimden çıkıp gittim. Kudu'nu kursatkanı varken kırıp işte cezayımı alıp çıkıp yani bir yarım yıl geri yakın işlep. Şaraitimiz al yaşırak kaytıkıyordum. Çıkkandan ki o aileye kaytmadın mı? Yok. Çakırışmadı hem kıdırışmadı. Yani başka cöyge bağırıp bulmayın. Şakarım uzgar durum ettim. Bağırken cöyüm yok. Başka cöyge bağırıp işlep. Üçten gibi. Hazır kılgın hatayısını tekrarlamasını gizge. Kiyinçel işanasız mı? İşanamı. Bir tomonni ko'rdik xolos. O'zi aslida bu yerda 3 ta tomon, 3-uchinchisi bizdan ancha olisda, lekin 2-chi tomon bor. Hozir lavhaga navbatni beramiz ekranda. Mana shu video lavha namoyish etiladi. Mani bolaligim armon bilan o'tdi. O'sha har kuni otamni kutish, har kuni hali u, hali bu onamni bizga bergan taskinlari bilan bolaligim qanday o'tib ketganini bilmay qoldik. Sog'inch bizani har qo'yga soldi. Kunimiz otamni kutish bilan o'tdi. Eng katta armonim otamni kelmagani. Biz ularni kutdik, ular boshqa bir ayolga uylanib, ular bilan yashab ketibdilar. Bitta onam qiynalib, 4 farzand bilan bizni boqdilar. O'zlari yemay, ichmay bizga qaradilar. Onamning qo'llari juda ham yorilib ketgan. O'zlariga bitta ham kiyim olmaydilar. Nuqul bizaga bo'lsin deb aytadilar hamma narsani. Bizga kiyim olib beradilar. O'zlari bitta kiyimda yuraveradilar. Adamni boshqa bir ayolga uylanganini eshitib, shunaqangi bir yig'ladimki, ichimdan nima o'tganini faqat bir o'zim bilaman. Atrofimdagilar meni yig'laganimni ko'rib, tengma-teng yig'lashdi. 10 yil o'tgach otam kelib, shunchaki kechirim so'rab, bizni oilamizga yana kirib kelmoqchilar. Biz shuncha oilamiz qiynalgani, onamni qiynalgani, sinilarimni qiynalgani, kechalari bilan ishlaganlari, bizda 4 ta farzandlari bor inson qanaq qilib boshqa ayol bilan ketib, yana 10 yil o'tgach, yana arzimagan kechirim so'zi bilan qaytib kirishi mumkinmi bizani oilamizga? Mas'uliyat yo'qmi ularda? Vijdon yo'qmi? Sanobar opa juda ham qattiq iltimos qilganlar, men ko'rinishni istamayman deganlar. Ular studiyadalar, faqat kadr ortida o'tiribdilar. Hammamiz ana hozir har bitta gapimizni eshitib, tinglab o'tiribdilar. Mana 10 yil avval uydan ketgan turmush o'rtoqlarini ham ko'rib turibdilar. Sanobar opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga menimcha savollar juda ham ko'p. Birinchi savolni men bermoqchiman. Qayerga ketayotganlari, qanday ish qilishlari, u yerda qayerda yashashlaridan o'zi o'sha qo'yib yuborayotganingizda, mana shunday deylik, qo'yib yuborayotganingizda xabaringiz bormidi? Ha, albatta, xabarimiz bor edi. 4 farzandimiz bor, 4 ta qizimiz bor. Ketayotganlarida 2 oylik edi. Biz juda ham yaxshi yashadik. Hech qachon oilamizda urush janjal bo'lmagan. Juda ham inoq yashadik. Lekin endi bolalarimiz katta bo'lyapti. 4 ta farzand, 4 ta qiz, bu degani bolalarimizga chiroyli qilib, vaziyatlarga to'g'rilab, ularga sarpolar yig'ish kerak. Bu yerda bunchalik qila olmayman. Chetga chiqib ishlasam, qizlarimni bekama ko'z uzatamiz degan niyatda ketgandilar. Xo'p, niyat boshqa, amal boshqa bo'ldi. Turmush o'rtog'ingizni bu adolatsizligini kechira olasizmi chin ko'ngildan? Ishingizdan nimalar o'tyapti Sanobar opa? Turmush o'rtog'imni to'g'ri bizga 1 yil, 2 yil, 3 yil, eng uzog'i 1-2 yarim yil, 3 yillik pul yubordilar. Pochta orqali pul yuborish, maskanlarda pul yubordilar. Lekin baribir orqa varotdan, u yoqdan, bu yoqdan gap so'z yurdi. Yering u yoqda uylanib olgan degan gap so'zlar yurdi. Lekin oxiri o'zlari aytdilar, bu juda ham katta tushkunlikka tushdim. Nimagaki meni kimdan kam joyim bor edi. Qizlar jonim, asal qizlar. Men tushunaman yuragingizda kechayotgan tuyg'ularni, og'riqlarni hammasini sezib turibman qizlarjon. Bolajonlarim, ota baribir.
ertaga yaxshi kuningiz bor, yomon kuningiz bor. Otani duosi baribir boshqacha bo'ladi. Shuning uchun men avvalambor Jasurbekka sabr toqat tilayman. Sizni shunchaki kechirib yuborishmaydi. Vaqt kerak. Vaqt davolaydi. Har doim vaqt davolaydi. O'zingizni o'sha turish-turmushingiz, oilaga bo'lgan munosabatingiz, qizlaringizga bo'lgan mehringiz sekin-sekin o'sha 10 yil davomida qanchalik ularni yaralagan bo'lsangiz, yana o'sha 10 yil kerak bo'ladi bularni o'sha mehrini qozonish uchun. Iloyim mana shu narsaga erishing. İlahim, bolalaringiz sizi keçirsin. Ben sizi nomingizdanam. Mana shu oilani saqlab qolish ma'nosida shuni aytaman. Qizlarjon, jon qizlarim, asal qizlar. Qiz bola yurak qonidan binoga keladi deyishadi. Otalar qiz bolaga boshqacha bo'ladi. Baribir oilada qizi bor uyi quvonchli taraflari bo'ladi. Saramjon sarishtaligi, mehribonligi ertaga sizni boshingizga ish tushganda dod deydigan mashiq qizlaringiz bo'ladi. Siz kun bo'yi ishda bo'lasiz, farzandlar tarbiyasi bilan kimdir shug'ullangan bu uyda? Maktabi bilan, o'qishi bilan? Ha, vaqt kelganda onamlar yordam berardilar, lekin katta qizim ham yosh edi, bir kun maktabga borib, bir kun bormas edi. Chunki kichkinamiz, eng kichkinamiz juda ham kichkina edi. Shu orada bolalarim bilan, shu bolalarim bolaligini yo'qotdi. Maktabga o'z vaqtida bormadi. Har safar borib sharoitimizni tushuntirardik maktabga ham. Ular ham biz sharoitimizni tushunib, lekin darsni qoldirmaslikka va'da berardik. O'qituvchilar bilganmi, boxabar bo'lganmi otasi yo'qligini? Bilarmidi sinf rahbari misol uchun? Ha, bilardi, lekin oxirigacha biz aytmagandik nimagaki endi baribir qiz bola maktabda otasi yo'q desa boshqacha qaramasin. Ota-ona majlisi bo'ladi. O'shanda qizlarim ham o'rtog'im dadasi kelyapti, biz dadamiz qachon boradi degan savollar bo'lardi. Biriga javob berib, biriga javob bera olmaydigan kunlarim bo'lgan. Men o'zimni 3ta qiz farzandim bor. 16 yoshga to'libdi qizingiz. To'g'ri 16 yilgacha, 16 yosh qilguncha o'zi bo'lmagan sizga. Hali aytganingizda maktabdan nimadir o'rtoqlari, qo'ni-qo'shnilar hamma gap bo'lgan. Endi uni onani o'zi biladi. Qizi uni muammolari undan ko'p. O'tta ota juda ham kerak. Mana men 3ta qiz farzandim uchun otasi boriga shukr qilaman. Shu otasi boriga mana vaqt kelganda shu kuyovlar ham otalikni xohlaydi baribir ham. To'laqonli oilani xohlaydi. Kuyovlar ham baribir ham o'sha otani anaqasini bilib, hurmatni boshqacharoq qiladi. Qizlar ham otam bor deydi har holda. Shuncha men o'ylaymanki, kechira olish kerak Sanobarxon. Kelajakda mana nasib qilsin o'g'illik bo'ling, lekin o'g'lingiz yo'q ekan, aylanib o'rgilib shu o'zingiz qolar ekansizlar. Shu hozir jon kuydirayotgan qizlar ham oilam, bolam, chaqam deb ketadi. O'zbek ayol shunaqa. Ming mehribon bo'lsa ham naryoda o'tirib mehribonchilik qila oladi. Lekin kuchimiz bo'ladimi, bo'lmaydimi qariganda yonimizda suyanchig'imiz bo'lishi kerak. Haqiqatda bu singlimizni gaplarida jon bor. Xudoyim imkoniyat yaratgani shu bo'lsa kerak taqsir. Men deb shunaqa deb o'ylaymanda. Sanoborxonni kechirishlari uchun azgina qizlarni kechirmayotganlari ham sabab bo'layotgandir deb o'ylayman. Shu balki ko'z ochib ko'rgan erlari baribir shu kechirardilar balki, lekin qizlarni oldida balki sal yo andisha yo azgina bir narsa bo'lganmi? Shu qizlardan ham iltimos qilamanki, qizlar bar o'zingizlarni otalarga yetadigani bo'lmaydi. Endi Jasurbek ukamizning mana 4ta farzandlari bor. Endi shu farzandlariga biz ham aytamizki, ota hamma vaqt ota bo'lib qoladi farzand uchun. Otada mayli shunday bir xato, nuqson yo bir kamchilik o'tadi, buni farzandlar
Dımda koyup, yanmayan koyup sen atayını keçirdin mi deyişliğimiz bu cüdeyem doğrumaz. Çünkü farzand atadan hata otsa onu muhakeme kımıydı. Hakkı yok, muhakeme kımıydı. Şimdi doğru bulardı, lakin o şey teminatını farzandlarda aldı diye ki farzandının hakkını adakıma geldikleri elbette bu uzuyorlar ya. Bunlar cevap verirler, bundan masullar. Lakin farzand sen atayını keçirdin mi emas, farzand atanın nuksallarını anası bilen kelişi olandı. Eri hatun uzarı kelişi olandı. Lekin farzandlar onu kabul kılıçlığı gerek. Elbette. Kabul kılıçlığı gerek. Ha, bu ha. Padarı buzuluk var. Bu muhakeme kılınmaydı. Şimdi. Gelin stüdyamızda hazır kızlarını teklif etsek de, onların fikirlerini işitsek. Stüdyamızda Gülzade Han ve Şahzade. Ha. Gelin. Dadangizni ham, oyingizni ham fikrlarini eshitdingiz. To'g'rimi? Sahna ortida eshitib turdingiz. Nimalar ichingizdan o'tyapti? Nimalarni his qilyapsiz hozir? Nima demoqchisiz umuman? Hozir domla gapiryaptilar, katta insonlar gapiryaptilar. Ichimdagilarni tushuntirib bera olmayman. Hozir agar biz ularni kechirsak onamni shuncha qilgan mehnatlari, bizga singdirgan singdirganlari, bizani ertaga kech qaraganlari. Biz hozir kechirib yuborishimiz mumkin, lekin onam kechirmasa biz nima qilamiz? Onam nima desa o'sha bo'ladi. Menga qarang qizim. Siz onangizni o'zlarining ixtiyoriga qo'ying. Onangiz nima desalardirlar. Lekin siz hozir domlamiz aytganlardek siz otangizni kechirmas ekan, siz otangizni boricha qabul qilasiz. Hayot ularniki, ota-onangizniki. Ertaga hayot siz oldingizda turganda, xudo xolisi chiroyli turmush qurib, bir joylarga kelin bo'lganingizda, unda o'zingizlarni, fikringizni ana o'shanda bildirasizlar qizlar. Qizlar, sizlar hozir mana qarab turmush shunaqa otangizga o'xshar ekansizlar. Qizlar otasiga o'xshasa baxtli bo'ladi. Xafa bo'lmang-ku. Agar 10 yil davomida shetda yurib, hech qatta ishlamay, pul topmay yurganlarda, onangiz 4 ta boladan tashqari erni ham boqqan bo'lardi. Mashaqqalar kammi hayotda? Shutni o'zida 5 ta odam qilib boqqan bo'lardilar. Mayli ozmi ko'pmi ta'minot qilgan ekanlar. U faqat sizda emas bu hayot. Bu hozir oddiy hol bo'lib qoldi. Ko'pincha mana erkaklar uyda bo'lib qolyapti hozir. Ayollar olyapti bo'yniga hamma narsani. Shuning uchun buyog'iga qizim sal anaqa qilib siz onangizni ko'ndiring. Seni opa singillarni ham ko'ndiringlar. Shahzodaxon, dadangiz xorijga ketayotganlarda siz 2 oylik chaqaloq edingiz. Tabiiyki, dadangizni eslay olmaysiz, to'g'rimi? Opangizning fikrlariga qo'shilasizmi? Kechirarmidingiz dadangizni? Men dadam ko'rmaganman. Opa singillarim menga dadam yaxshi deyishardi. Lekin men dadam qaytib keladi deb har kun kutardim. Lekin dadangiz chindan yaxshi inson ekanlarki, mana xatolarini tushunib qaytib keldilar. Sizlarni bag'ringizga faqat siz kechir, sizlar kechirsangiz bo'ldi. Kechirasan qizim. Qani, chuqur. Adinga o'rniga borib chiqar. Hali Jasurbek 4 ta kuyov qilanlar, 4 ta kuyov o'g'il bo'ladi. Biri-biri bilan hayitlarda kirib kelishadi, dodasini, adasini ko'rgani. Xudo xolasi bu yomon kunlar qada qolsin. Mana kelib o'tiribdilar, xudo xolasi yaxshi oilani, shu qizlarga bosh bo'lib, turmush o'rtog'ingiz bilan yaxshi hayot kechiring. Qizlaringiz aytishdi, onam nima desalar shu deyishdi. Lekin hozir mana burchakda ko'z yoshini artib o'tirgan Sanobar opa borlar. Sanobar opa, lekin mana 10 yil ko'nglim singani bolalarimni bolaligidan ayirdilar. Bizda nima ayb edi? Jasur aka, gaplar, tug'yonlar, nidolar yo'qmi rafiqangizga?
şunca yıllı için huzur sorayım ben. Ayolumdan ama oylamdan keçirişini iltimas kılamam. Yaxşı ahir oylu bu bir yaşayımız yani oldun gidiyor. Söz veremem mi? Nikah ile kanuni bekar kılınken bilen onun zararı yok hazır yarışıyla. Sebabı yine kaydeden kanuni nikahdan ötüşüyle hiç kim takılıyor. Yine kanuni nikahdan ötüp yarı hatun buluş mümkün. Çünkü aile, aile. Bu taraflarının ihtiyarı ile asasında vücutki kiledigen yaşayık hesaplanır. Demek ikkala taraf ihtiyarı razı buladigen bilsa yine kaydeden kanuni nikahdan ötüp aile kuruş mümkün. Bana sana barkam tınarsanı esten çıkarmayın çünkü kızları izledi bir yapı var. Baya video tasvir arkayı kurduk. Otam yokluğu, otam kemi ötkenliği armağını demen geldi yaptı. Demek otası kildi kaydı. Armağın yok yani bundan ki. Bu armağın imaz. Demek tınarsa var ki Cesur bu oylanı bakış için, oylada yagana bakucu ekenliğini his etip farzandlarını, sizi, uzun oylasını bakış maksadda ketken aslında. Bu taşlap ketmegen, hazır bunu taşlap ketken, taşlap ketken degen nima qilyap biz. Aslında maksadı taşlap ketiş bo'lmagan. Aslında oylanı yagana bakucu sıfatıda uşa masuliyatı his kılıp, domla etken de boya ta'minotini his kılgan holda ketken. Ve başıda işi yürüşken paytda ta'minotini jo'natib turgan uşa. Yaşash uchun baş sharoit qora qozon qaynab turgan oilangizda. Endi to'g'ri Jasur bizlar bunu to'g'ri ish qilgan deya olmaymiz, chunki buni aybi ko'p, lekin aybi bor odam qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lsa, o'sha buni xalqimiz kechirimli xalq, buni kechirishimiz kerak. Men uchun hozir bu narsa bir sahnadagi voqeaga o'xshayapti-da. Qarang, hayotiy bir narsa, lekin bir sahnadagi voqeaga o'xshaydi. Chunki aktyorlar bularni rol qilib o'ynaydi-da. Shuning uchun men o'ylaymanki, albatta kechirimli bizning xalqimiz. Singlim, ayollar, men sizdan iltimos qilaman. Haqiqatan ham sizning kelajagingiz yana ham yaxshi bo'ladi. Siz bu oilangiz bilan bizning Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrimizga borasizlar. Biz sizlarga obrazlarimiz orqali ajoyib spektakllar ko'rsatamiz. Men o'ylaymanki, hayotingiz bundan ham yaxshi bo'lib ketadi. Oilada erkak kishi bosh bo'lish kerak. Endi bular turmushni boshlasa-yu Sana Barxon yuziga solaversa, solaversa, u ham bo'lmaydi. Axir kechirgilari kelmasa, biz nima ham qila olamiz? Agar yo'q, men o'sha erimmi, ilgarkidagi erim deb oilaga bosh bo'lishlarini, o'zlarini o'rnilarini egallashlarini xohlayman. Mayli, menga yordam bersinlar. Qizlarimni tarbiyalashga, uzatishga, boshqaga hammasiga yonimda tursinlar. Ertaga yotishim bor, turishim bor, qarishim bor deb oxirini o'ylasinlar. Ana o'shanda baxtga erishadilar. Men hayotiy tajribamdan shuni aytmoqchimanki, erkak kishi ulug'lash kerak baribir. Mayli, xatoni qildi. Men Jasur bin yonini olmayman. Ilohim hech kim qilmasin bu xatoni. Lekin erkak kishini xor qilgan ayol xor bo'ladi. Erkak kishini ulug'lagan ayol baxtli bo'ladi. Men shu baxtni sizga tilayman, Sana Barxon. Bu yillar ko'z ochib yumguncha vaqt o'tib ketyapti. Juda bir pastda o'tib ketadi. Mana shu sovchilar kelganda, hech bo'lmasa mana shu tomonini o'ylab ham qizlar har biri turmush qurish kerak. Har biri mana shu siz yashab turgan xonadondan boshqa xonadonga o'tadi, baribir o'tadi. Ha, bosh silkayapsiz lekin. Hozir bular aytayotdilar, oningdan so'ragan, adinglarni kechirishini deyotdilar. Men ulardan bu narsani so'ramayman. Chunki ularning qarori bizga muhimroq, chunki ular bizning doim yonimizda bo'lgan. Ular kechirsalar ham, kechirmasalar ham biz uchun qahramon har doim. Hozir qahramonlik qilib kechiring deyapsiz-u, lekin ularni kechirsa, kechirmasa biz uchun qahramon. Shuncha yil biz yonimizda bo'ldi. Endi agar o'zingizda yaxshi ota bo'lishi, fazilatlaringizni, mehribon shu oilaga kerakliman, shularni men otasiman degan ichingizdagi bir narsa bo'lsagina bu oilani
oila qiling. Bo'lmasa, bular sizni hayotingizdan chiqarib yuborgan ekan. Farzandlaringizga bundan keyin siz bularga otalikka juda katta muammolarga duch kelasiz. Chunki bularni oyog'i katta bo'ldi, eni katta bo'ldi, qonni katta bo'ldi. Ertaga bularni o'qishga, ishga joylash, uzatish bu juda katta muammolar keltiradi. Siz shularga tayyormisiz? Yarashib olib yana 3 kundan keyin Qozog'istonga chiqib, Rossiyaga ketib qolish bu oilaga yana sharmandalik bo'lmasin? Buni o'zi o'ylamaganmidingman? Norasida bolalarini tashlab ketib, ota mehriga zor qilib, bir begona ayolga ilakishib, ikkisini pul topsa ilakishib qoladi, ikkisini pul topmasa o'zini bolalari ko'ziga ko'rinib qoladimi keyin? Lekin shu qilgan xatolarini tushunib yetyaptilar-ku. Bu qilgan xatosini xo'p hozir tushunib yetyapti. Kim kafolat bera oladi buni yana keyin xatosini takrorlamaslikka? Men o'ylayman, shu yoqqacha kelgan inson butun respublikani oldi javob beryaptilar-yu, endi o'libdi, bunaqa qilmasalar kerak. Keyin bu mamchi nima deydi, ma'lum bir o'sha sharoitlarga to'g'ri kelib qolganmi, shunaqa anaqa ishlar, pushaymonliklari ko'rinib turibdi. Negadir men shu insonga ishonmayman. Hozirgi kunda respublikamizda 250 mingdan ortiq aliment oladigan oila bor ekan. Statistika bo'yicha. Endi 250 mingdan ortiq bo'ladigan bo'lsa, har bitta oilada bitta yoki ikkita farzand bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha 250 ming 500 ming bola ham mehrga, ham moddiy ta'minotga muhtoj degan. Hozir butun respublikamizda bu ko'rsatuvni xudo xohlasa ko'rishadi. Sizlarga shuni tilayman, baxtli bo'lingizlar bundan keyin. Lekin namuna bo'lib beringizlar, yarashib, yaxshi yashab shu narsani 250 ming aholidan balki kamayar. Namuna bo'lsanasiz. Rahmat. Hozir sana boribman, o'tmishda qolib ketganlarini his qilyapman. Mana psixologik tarafidan va bu oilaga menimcha psixologik yordam kerak, ayniqsa hozir o'smir yoshlariga. Chunki bu o'tish har birlariga, lekin o'smir va bola farzandlariga, xo'jayinlariga ham psixologik yordam nima uchun kerak? Chunki ana shu turmada o'tirib chiqqanlarida o'zi travmani olganlar. U ayoldan mehr kutganlar, lekin u ayoldan ham ola olmaganlar. Endi bularni yollarini olish niyatim yo'q, lekin shu ayollari farzandlaridan uzoqda ishlab qanaqadir qiyinchilik ko'rganda kimdirdan mehr olib, men adashib qolganlar, xo'p. Mayli, endi o'tmishni unutib, hozir endi unutish oson emas. Shu psixologik yordam ko'rsatib, sekin astalik bilan bu holatdan chiqariladi. Aytishadi-ku, farzandingni tarbiyalamoqchi bo'lsang, uni gap bilan tarbiyalama, o'zingni ko'rsat, o'zingni namoyon qil, o'zingni sifatlaring ibrat bo'lgan deb. Endi shunchalik qiyinchilik ko'rganman, mendan nima o'tganini o'zim bilmayman, deyaptilar. Sizdan o'tayotganingizni hech kim his etolmaydi. Lekin siz farzandlaringizni oldida bo'lgansiz, hozir ularni nima kechirayotganini bilasiz. Shu otalari menimcha yollarida bo'lsa-da, kelajakda ular ham sekin-sekin o'sha to'lmagan joylarini to'ldirib boradilar. Hozir bu vaqtinchalik narsa va bu yerda ozgina bosim o'tkazmasdan qizlariga va ayollarning rafiqalariga ozgina vaqt berib, menimcha mutaxassislarimiz bilan oilaviy psixologga borib, menimcha mahallada ham bor. Hali bularchi 4 ta qizni uzatish bilan ovora bo'libchi, u narsalar umuman bularning xayoliga kelmaydi. Bu tashvishlar bilan. Tashvishlar bilan ovora bo'lib, albatta bular hammasi ijobiy hal bo'ladi. Biz shuni nazarda tutamiz. Mana fikrlarni eshitdingiz. Hamma kechirishingizni xohlayapti. O'zingiz nima deysiz? So'nggi so'z sizda. Sizni eshitdim. Ozgina bizga vaqt kerak. Lekin men ham bolalarimni yetim qilish niyatim yo'q. Qizlarimiz katta bo'lib qolishdi. Uylarimiz ta'mir talab bo'lib qolgan. Vaqt kerak deyaptilar, menimcha har qancha vaqtga tayyorsiz. Ta'mir talab deyshyapti. Xohlasa konkurslarni qilib ta'mirlab oldingidek xudo xohlasa chiroyli qilib qo'yishga harakat qilaman. Demak, sanobar opa, sizga vaqt kerak. Biz albatta umidvormiz. Shu fursatlarda bir necha kunlar o'tadimi, qanchadir vaqt o'tadimi? Vaqt o'tgandan keyin menimcha yaxshilikni biz keyingi ko'rsatuvlarimizda ehtimol mana shu ko'rsatuvni eslarmiz. Jasur aka ismli bir inson jur'at qilib kelgandilar. Sanobar opani
umur yoldaşlardan uzur sonra geldiler. Bir şirinkini gudek bir kısçanı tizelerge otkız geldiler deyip eslerimiz ihtimal. Çünkü aile mukaddes, aileni saklap kalış gerek harkın elbette. Bugünkü kadamlarımız, amallarımız güzel bose, ertengi kunumuz güzel ve hayırlı, mazmurli bolada. Tamam gerek. Salamat bolida. Ben poraxo'rligi tenglashtiraman de. O'sha iste'dodi yo'q aktyorga rol berishni, rol sotishni xontaxtami, pontaxtami, konfetlarning ichida aralashib ketyapmiz biz ham. Xususiy filmlarimizda noprofessionallar juda ko'payib ketganidan xususiy kinoga ko'p tosh otilyapti. Shu bilan birga davlatning byudjetini hisobiga yaratilgan xontaxtalar ham bor, uni ochishimizga yetish kerak. Siz hech qayerda ko'rmagan ekanmiz, tanimaymiz. Nima deb javob qaytarishni bilmaysiz. Teatrga tushing deymiz. Ko'rsuvga chiqqan payt endi bularni yo'qotish kerak deydi. Anti ko'cha chiqqan payt o'xshayaptimi deydi. Bos deydi. Masalan, menga meni gonorarimni ko'tara olasanmi? Men ko'taraman. Ko'tarmaysan sen. Keyingi shanba oydinlik kiritamiz. Manzil yoshlar telekanali.